هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure İsra tefsiri 29. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende dehtanlağa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi İsra suresi 29. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kolunu boynunga bağlavanmagan, yani bexillik qilmagan. Kolunu tolumu içmi etmegen, yani israf qilmagan. Unda qilsang pulsiz qilib malomatga, pushaymonga qolsan. Shubhisizki sening Robbing xohlagan odamning rizqini keng qiladi. Xalagan adamның rızqını tar qılıdı. Allah haqiqatan bandalarining ahvolini, manfaatini bilib turg'uchidir, ko'rib turg'uchidir. Turmushda o'ttir hal bo'lish. Allah Taala bexillikni ayblab, isrofxo'rlikdan to'sib va turmushda o'ttir hal bo'lishga buyurib mundaq dedi. Qo'lingni bo'yningga bog'lab olmagan, ya'ni bexillik qilmagan, ya'ni hiç kimge bir narsa bermaydigan bexilmi bo'lolmagan. Qo'lingni to'limi ichmi etmagin, ya'ni isrof qilmagan, ya'ni tepishingdan ko'p berdigan va kerimingdan jiq hajlaydigan isrofxo'rmi bo'lib ketmagin. Unda qilsang pulsiz qilib malomatga pushaymon qolsan. Ya'ni agar bexillik qilsang, kishilar sana malomat qiladi. Seni ayıplaydı ve senden yüz örüydü. Eğer sen qaçaniki qo'lingni öz küçüngden artıq içiversen, yani tapqınыңdan artıq hajlasang, qo'lingda hajligili hech nima yo'q bo'lib qilib, xuddi ojizlikdan yo'lini davomlashtira olmagan ulag'dek turmushingni davomlashtira olmay qolsan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan, Qatada, İbn Jurayj, İbn Zayd ve başkalar bu ayette çekilip kelgen işler bexillik qilish bilan isrofxo'rlik qilishdir dedi. Bexillik qilish bilan isrofchilik qilishdir dedi. İmam Buxoriy ve Müslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bexil bilan sexining misoli meydisidan geliga kelgidek tömür kiyim kiygen iki kişinin misaliga o'xshaydi. Sehi mal mülkini tegishlik yerlarga ishlatgan siri kiyimi uzarab, hatta barmoqlarini yo'gigidek va izlarini o'chirgidek bo'ladi. Ammo bexil mal mülkidan tegishlik yerlarga kichikkinami ishlatishni xohlamagan siri tömür kiyimning her bir halqisi öz joyida choplashib turdi. U kiyimini kengaytmoqchi bo'ladi-yu, lekin u kengaymaydi. Subhanalloh. İmam Buxoriy ve Müslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bandalarning qishig'a osmondan har kuni ikki farishta tushadi va ularning biri: "Ey Alloh, mal mülkini tegishli yerlarga ishlatkichilarga mal mülkining o'rnini to'ldirib bersan" deydi. Yana biri: "Mal mülkini tegishli yerlarga ishlatmaganlarga meliga yo'q qilishni bersan" deydi. Ya havle ve la kuvvete illa billah. İmam Müslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sadiq qilish bilan mol dunyo kemiyib ketmaydi.
Allah Teala mal mülkni tegishli yerlarga ishlatgan bandini aziz qiladi. Kimiki Allah Teala uchun kamtarlik qilsa, Allah Teala uning o'rnini yuksak qiladi. Abu Kasir Abdullah ibn Amr'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar bexillikdan saqlaninglar. Chunki bexillik sizlardan ilgari o'tgan kishilarni halok qildi. Bexillik ularni bexillik qilishga buyurdi va ular bexillik qildi. Bexillik ularni urug' tuqqan va boshqa kishilar bilan munosabatini uzishga buyurdi va ular munosabatini uzdi. Bexillik ularni yomon ishlarni qilishga buyurdi va ular yomon ishlarni qildi. Shubhisizki sening Rabbing xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Alloh taolo bu oyatda o'zining rizq berguchi, rizqni tor yoki keng qilguchi maxluqlari ichida xolig'ini bilan ish ko'rguchi, hikmat bilan xohlagan kishini boy, xohlagan kishini nomrod qilguchi zot ekanligidan xabar berdi. Hikmat bilan xohlagan kishini boy va xohlagan kishini nomrod qilguchi zot ekanligidan xabar berdi. Allah Teala kishini hikmat bilan boy yoki nomrod qilganligi uchun mundaq dedi. Allah haqiqatan bandalarining ahvolini, manfaatini bilib turg'uchidir, ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Allah Teala kimning boylikqa va kimning nomrodlikqa loyiq bo'lganligini obdan biladi. Boylik ba'zi kishilarni asta-asta gumrohlikqa boshlab qo'yishi mumkin. Nomrodlikmi ba'zi kishilar uchun jazo bo'lishi mumkin. Biz Allah Teala'ga sig'inib, buning har ikkisidan panoh tilaymiz. Kambag'allikdan qo'rqib, bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Bolalarni o'ltirishning man'i qilinganligi. Bu oyat Allah Teala'nın bandalariga oti bolasiga mehribon bo'lgandanmi bak mehribon ekanligini ko'rsatib berdi. Chunki Allah Teala bolalarni o'ltirib etishdan to'sdi va bolalarga miros berishni otalarga topildi. Islom kelishdan burungi davrda kishilar qizlariga miros bermaydi. Aksicha ularning ba'zilari peqirlikdan qizlarini qo'rqib o'ltirib etdi. Allah Teala ularni bu ishdan cheklab mundaq dedi. Kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar. Ya'ni kelgusida peqir bo'lib qilishinglardan qo'rqib ularni o'ltirmanglar. Shunga Allah Teala bu oyatda ularga rizq berishga ko'ngil bilib, ularning va sizlarning rizqinglarni biz beramiz deb ularni boshda keltirib bayon qildi. Ammo Allah Teala'ning An'am suresidagi nomrodlikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar degan oyatining ma'nosi sizlar hozir sizlarda ko'rilayotgan peqirlikdan qo'rqib o'ltirib etmanglar deganlik bo'ladi. Shunga Allah Teala bu oyatda biz sizlarga va ularga rizq beramiz deb bolalardan burun ota-onalarni keltirdi. Ularni o'ltirish haqiqatan cho'ng gunohdir. Imom Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Mas'ud va bu vaqtda Abdullah ibn Mas'udning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan ey Allohning payg'ambari qaysi gunoh eng cho'ng deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom seni yaratgan Allah Teala'ga şirik keltirganliging deb javob berdi. Men ondan-chu dedim. Payg'ambar alayhissalom balangning sen bilan birga tamoq yeyishidan, ya'ni uning tamoq yeyishi bilan peqir bo'lib qolishingdan qo'rqib, uni o'ltirib etishing dedi. Men ondan qolchu dedim. Payg'ambar alayhissalom qo'shningning ayoli bilan zina qilishing dedi. La ilaha illalloh Muhammad rasul. Zinaga yaqinlashmanglar. Chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir.
zina ve onun sebeplerinden yirak turuşqı buyuruş. Allah Teala bendilerini zina qilishdan, onunğa yıqılışdan ve onun sebeplerine aralışışdan tosup mındaq dedi. Zinaga yıqıllaşmanglar. Çünkü o qabih iştir. Yani çoğun günahdır, yaman yoldur. İmam Ahmed Ebu Umama'nın mındaq deganligini rivayet qildi. Bir yaş Peygamber aleyhisselamның qishiga kelib, "Ey Allah'ның peygamberi, mening zina qilishimga ruxsat qilsang" dedi. Şunun bilen kişiler onu gap qilishdan to'sib, "Bo'ldi qil" deyishdi. Peygamber aleyhisselam onunğa yaqin kel dedi. O Peygamber aleyhisselam'a yaqin keldi. Peygamber aleyhisselam "Oltur" dedi. O olturdu. Peygamber aleyhisselam "Sen zinani ananga rava göremsen" dedi. O Allah'ın namı bilen qasam qilaman ki Allah Teala meni sen üçün pida qilsin, rava görmeymen dedi. Peygamber aleyhisselam başka kişilermi zinani analarga rava görmeydi. Sen zinani kızanga rava göremsen dedi. O ey Allah'ın peygamberi, Allah namı bilen qasam qilaman ki Allah Teala meni sen üçün pida qilsin, rava görmeymen dedi. Peygamber aleyhisselam başka kişilermi zinani kızlarga rava görmeydi. Sen zinani hemşirenge rava göremsen dedi. O Allah'ın namı bilen qasam qilaman ki Allah Teala meni sen üçün pida qilsin, rava görmeymen dedi. Peygamber aleyhisselam başka kişilerimiz zinani hemşirelerge rava görmeydi dedi. Peygamber aleyhisselam sen zinani dadanın hemşiresine rava göremsen dedi. O ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın namı bilen qasam qilaman ki Allah Teala meni sen üçün pida qilsin, rava görmeymen dedi. Peygamber aleyhisselam başka kişilerimiz zinani adıllarının hemşirelerge rava görmeydi dedi. Peygamber aleyhisselam sen zinani ananın hemşirelerge rava göremsen dedi. O ey Allah Teala'nın peygamberi, Allah'ın namı bilen qasam qilaman ki Allah Teala meni sen üçün pida qilsin, rava görmeymen dedi. Peygamber aleyhisselam başka kişilerimiz zinani analarının hemşirelerge rava görmeydi dedi. Andın Peygamber aleyhisselam kolunu onun dolusu koyup ey Allah bunun günahını keçirsen, dilini pak kılsan ve evretini zinadı saklasan dep dua kıldı. Şunu dinkin o yaş zinağı münasebetli kiçikkini neslige mukarmaydıgan boldu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Nahak Adem öldürmenler ki Allah nahak Adem öldürüşünü haram kıldı. Kimi ki nahak Adem öldürdüken katilden kısas iliş ya diyet iliş ya keçiriş kılış hukukunu öldürülgücünün ilgisinin koludu kıldık. İlgisi kısas ilişte çektin çıkıp ketmesin, katilden gayrini öldürüş ya onun azalarını kesiş, bir Adem için iki Ademni öldürüş katarlık işlerini kılmasın. Nahak öldürülgücünün ilgisine Allah hakikaten medetkardır. Nahak Adem öldürüştün tosuş. Allah Teala bu ayette şeriatının kanununda öldürse bolmaydıgan ademlerini öldürüştün tostu. İmam Bukhari ve Müslim Peygamber aleyhisselamның bu haqda mundaq deganligini rivayet qildi. Allah Teala'dan başka bir ilahның yo'qligiga ve mening Allah Teala'nın peygamberi ekanligimga guvoh aytganlar ichida tövendeki 3 türlü kişiden başka bir Müslümanın qenini töküş halal bulmaydı. O 3 türlü kişi turmuş çıkıp bulup zina kılgan kişi, nahak Adem öldürgen kişi ve İslam dinini taşlap Müslümanların sepetinden çıkıp ketken kişidir. Subhanallah. Tirmizi, Nesai ve İbn-i Mace qatarlıqla mundaq bir hadisini rivayet kıldı.
Allah Teala'nın oldida dunyoni yo'q qilib etish bir musulmonni o'ltirib etishdan oddiy hisoblanadi. La ilaha illalloh. Kimiki nahaq o'ltiriladigan qotildan qisos ilish ya diyet ilish ya kechirim qilish huquqini o'ltirilgichining egisining qo'lida qildik. Ya'ni o'ltirilgichining egisi xohlasa o'ltirgichidan qisos oladi, xohlasa qisos ilishdan voz kechib diyet oladi, xohlasa bir nima talab qilmay kechirib etadi. Bu hukmlar hadisda bayon qilindi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning umum ma'nosidan Osman radhiyallohu anhuning qisosini talab qilish huquqining Muaviyaning qo'lida ekanligi hukmini chiqardi. Muaviya bu huquqqa ega bo'la oladi. Chunki u Osman radhiyallohu anhuning valisidir. Osman radhiyallohu anhu nahaq o'ldirildi. Ahiri İbn Abbas radhiyallohu anhuma hukm chiqargandek, ham shundoq bo'ladiganligini degandek, ish va qisos talab qilish huquqi Muaviyaning qo'liga o'tdi. Bundaq hukm chiqarish hayron qolarlik bir ishdir. Egisi qisos ilishda chekdan chiqib ketmasin. Qotildan g'ayrini o'ldirish ya uning a'zolarini kesish, bir odam uchun ikki odamni o'ldirish qatorliq ishlarni qilmasin. Nahaq o'ldirilgichining egisiga Alloh haqiqatan madadkordir. Ya'ni o'ldirilgichining egisi o'ldirgichining ustidan shariatdanmi, kishilar orasidagi o'rni tarafidanmi yordamga erishadi. Yetimning melini taki u balog'at yetganga qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Ahdiga vafo qilinglar. Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochlik qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar va to'g'ri tarozida tortib beringlar. Bundaq qilish sizlarga dunyoda yaxshidir, oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Yetimlarning mollarida yaxshi yo'lni tutish, o'lcham va tarozida adil bo'lish. Yetimning melini taki u balog'atga yetganga qadar yetimga eng foydali usulda tasarruf qilinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Yetimlarni balog'atga yetganga qadar sinab turinglar. Ularda mollarini boshqara oladigan holatini bayqasanglar, ularga mol mulkini topshirib beringlar. Ularning cho'ng bo'lib qolishidan qo'rqib, mol mulkini buzib chechib yevolmanglar. Yetimga vasi bo'lganlardan kimiki boy ekan, vasi bo'lganlik haqqi uchun yetimning mol mulkini yeyishdan o'zini saqlasin. Sizlardan kimiki yo'qsul ekan, u o'z amgigining haqqi uchun muvofiq ravishda yesin. Imom Muslim mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Abu Darga: Ey Abu Dar, men seni ojiz ko'raman. Sen ikki kishiga mu bosh bo'lmagan va yetimning meliga egidorchilik qilmagan dedi. Ahdiga vafo qilinglar, ya'ni sizlar kishilar bilan qilishgan va'dalarga va savdo-sotiqda tuzishgan kelishimlarga vafo qilinglar. Chunki va'da qilishgan va kelishim tuzishgan kishilar o'zlarining va'dalariga va kelishimlariga vafo qilganligi yoki qilmaganligi to'g'risida so'riladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Qiyomat kuni ahdi ustida, ya'ni ahdiga vafo qilgan qilmaganlik ustida albatta savol so'roq qilinsizlar. Sizlar boshqalarga ochlik qatorliqlarni o'lchab berganda to'liq o'lchanglar. Ya'ni kemaytib o'tmasdan o'lchanglar. Kishilarga narsalarni kam bermanglar va to'g'ri tarozida tortib beringlar. Ya'ni maymoq turmaydigan, o'zgarib ketmaydigan va egizpes bo'lib qolmaydigan tarozida tortib beringlar. Shundaq qilish sizlarga dunyoda yaxshidir. Ya'ni dunyoliqinglar va oxiratlikinglarga yaxshidir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Oxiratlikinglar uchun texmi obdandir. Mundaq qilish
sizlarga dunyoda yaxshidir, oxiratdaginglar uchun texmi obdandir. Said bu oyatning ma'nosi haqida Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bundaq qilish savob va oqibat tarafdan yaxshidir. İbn Abbas radhiyallohu anhuma o'lcham bilan tarozini tutquchilar guruhi, sizlardan ilgari o'tgan ummatlarni halok qilgan o'lcham va tarozidan iborat shu ikki narsani qo'lingizga oldinglar deb turadi. Bilmaydigan narsanga ergashma, ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim dema. İnsan qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgi a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilindi. Bilmagan narsa haqida so'zlamaslik. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi bilmaydigan narsani dema deganlikni rivoyat qildi. Avfi bu oyatning ma'nosi bilmay turib bir narsaga qar chaplama deganlikdir dedi. Muhammad ibn Hanafiya bu oyatdan yolg'on guvohlik bermaslik ko'z tutildi dedi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida sen ko'rmay turib ko'rdim, anglamay turib angladim, bilmay turib bildim dema. Chunki Alloh taolo mushularning hammasini sendan so'rg'uchidir dedi. Yani Allah Teala bilmey durup yoki gumon bilen sözleştin tosti. Allah Teala bu vakti mındaq dedi. Ey müminler, nurgun gumanlardan saklanınlar. Yani ailedekilerinlağa ve kişilerge gumanxorluk kılmanlar. Bazı gumanlar hakikaten günahtır. Bu vakti hadiste mındaq geldi. Sizler gumandan saklanınlar. Çünkü guman en yalgan sözdür. Ebu Davud rivayet kılgan hadiste mundaq bayan kılındı. Bir kişinin başkalarının asası yok bulmagan sözlerini kötürüp yürüyüşü nimi degen yaman? La ilahe illallah. İmam Bukhari rivayet kılgan hadiste mundaq dep geldi. En çoğun böhtan bolsa bir adamның közüge onun közü köymegen nersini köz tutuştur. İmam Bukhari rivayet kılgan yeni bir hadiste mundaq dep geldi. Kimiki köymegen tushni ko'rgan bo'lib olgan bo'lsa, qiyomat kuni u ikki dona teriqni bog'lashga buyurildi. U ularni hargiz bog'lay olmaydi. İnsan qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgi a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilindi. Sen ziminde mağrurane yürmegin. Hakavurlıqdan ayığın bilen yeğeni teşvik etelmeysen. Her qancha gideyginin bilen egizlikte tağlağı tanışalmaysan. Yuqorqi işlarning hammasi qabih bulup Allah'ның dergahida yamandır. Hakavurlarcha minishni ayıplash. Allah Teala bendilerini manganda hakavurlarcha minishdan tosup mındaq dedi. Sen ziminde mağruran yürmegin. Yani zalimlerde kirilip hakavurlarcha mangmagın. Hakavurluqdan ayığın bilen yerini teşvik etelmeysen. Yani sen şundaq minişin bilen ziminni parçalıp etemeysen. Bu İbn Cerir'nin göz karşıdır. Her qancha gideyginin bilen egizlikte tağlağı tanışalmaysan. Yani sen kerilişin, hakavurluq qilishing ve özüңdün mağrurlanışing bilen egizlikte tağlağı tanışalmaysan. Belki bunda qilgan kişi közlegen nişanının aksiçi cezalındı. Bu haqdaki hadiste mundaq rivayet qilindi. Sizlardan ilgari o'tgan kishilardan biri 2 tonni yeyip, onun içinde hakavurlarcha minib kelyotdi. Tosatdan onu zimin yutib ketdi. O ta ki qiyomat kunigacha ziminning ichida urilib, soqilib yurdi. Shuningdek Allah Teala
Qarundan xabar berib, Qarun öz qavmining oldiga barliq zinnati bilan hashamatlik oldi chiqdi. Shak shubhisizki Alloh taolo uning uyi bilan qo'shib yerga yutkazib etdi dedi. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir. Bu oyatning ikki xil o'qilishi bor bo'lib, bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi kambag'allikdan qo'rqib bolalaringlarni o'ltirmanglar degan oyatdan tortib, Alloh taolo cheklab kelgan ishlarning hammasi jazoga tortiladigan, Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan va rozi bo'lmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Yana bir xil o'qilishi bo'yicha oyatning ma'nosi Rabbing faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi degan oyatdan boshlab bayon qilinib kelgan hukmlarning ijro qilinmasligi Alloh taoloning dargohida yoqtirilmaydigan yomon ishlardir deganlikdir. Bu ikki xil o'qilishning orasidagi bu farqni Ibn Jarir shundoq bayon qilgan. Bular Rabbing sana vahiy qilgan hikmatlarning bir qismidir. Allohga boshqa ma'budni shirik qilmagan. Bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansa. Yuqorqilarning hammasining vahiy va hikmat ekanlik. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, seni qilishga buyurgan bu yaxshi axloqlar va qilmaslik uchun to'sqan nachar sifatlar bo'lsa, kishilarni qilishga buyurishing uchun sana vahiy qilgan ishlarning qatoridandir. Allohga boshqa ma'budni shirik qilmagan, bo'lmasa malomat qilingan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda jahannamga tashlansan. Ya'ni sen o'zing Alloh taolo va mahluqotlar malomat qilgan va barliq yaxshilikdan mahrum qilingan holda jahannamga tashlansan. Bu buyruqdan payg'ambar alayhisalomning ummati ko'z tutildi. Chunki payg'ambar alayhisalom Alloh taologa shirik keltirishga o'xshash gunohlarni qilishdan pokdir. Alhamdulillah. Allohga shukrlar bo'lsin. Yuqorida Isro surasi tafsiridan 39-oyatgacha oldinglar. Oxirini kelar qitimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.